Bir muallimimiz islomda shashka halol, lekin shaxmat harom degan edi. Rostdan ham shundaymi? Va agar shunday bo'lsa, buning boisi nimada? Shashka halol, shaxmat harom degan gapni avvalgi marta, birinchi marta mana shu savoldan eshityapmiz. Boshqalarimizdan oldin eshitgan ekan, lekin shashka, shaxmat shunga o'xshagan o'yindan haqida fuqaholarimiz ixtilof qilganlar. Lekin mana shu masalan o'zida ixtilof qilmagan hammalari ittifoq bo'lib aytgan gaplari ham bor. Ittifoq bo'lib aytgan gaplari shashka shaxmatni qimorga aylantirsa, bir-biridan pul yutish uchun qimor shaklida o'ynasa mutlaqo harom bu bo'lmaydi. Shu bilan birga shaxmat shashkaga berilib ketib, namozni esdan chiqarish, bola-chaqani, tirikchilikni esdan chiqarish, o'ziga lozim bo'lgan, vojib bo'lgan amallarni esdan chiqarish ham o'sha shaklda shaxmat shashkaga berilib ketish ham harom ekanligini ulamolar ittifoq bilan aytishgan. Endi oddiy holatda me'yorda shaxmat yoki shashka o'ynash to'g'risida masalani o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, bunda ulamolar ixtilof qilishgan. Shashka eski kitoblarimizda bu nom bilan yo'q, shaxmat bor, ikkovi bir-biriga o'xshagan. Shuning uchun biri haqida aytilgan gap ikkinchisiga ham o'taveradi deb o'ylaymiz. Shaxmat to'g'risida bo'lgan bahsda Imom Shofiy, ya'ni to'r mo'tabar fiqh mazhablaridan birining sohiblari shaxmat o'ynash muboh deganlar, joiz. Xohlagan odam o'ynasin. Avvalgi harom degan holatlardan tashqarida, chunki bu aqlni peshlashga, ba'zi bir holatlardan chiqib ketish yo'llarini o'rganishga, yana shunday narsalarga me'yorida o'ynasa xizmat qiladi degan fikrni aytganlar. Boshqa ulamolar esa ba'zilari makruh, ba'zilari harom deganlar. Lekin shashka halol, shaxmat harom degan gap kitoblarimizda yo'q.